Assalomu alaykum qadrdonlarim. Qisqa ko'rsatuvimizda demakki tungi yoki kechki Xivani va ertalab bomdoddan keyin bo'lgan vaqtni oralig'ini ko'rsatmoqchimiz. Muzeylari bor ekan Xivani ichida. Masalan, ko'p qiziq faktlar, rasmlar bor. Tomosha qilsangiz juda arzigulik. Masalan, Xonland rasmlari ko'rganingizdan keyin birinchi rejissyorimiz bo'lgan Devonov rasmlari, Van Berini rasmlari, Van Beri kim bo'lgan? Ularni endi o'zingiz o'qib bilib olasizlar, xudo xolasa. Lekin eng qiziq narsa mana chet ellikda kelib kitob o'qib o'tiribdi. Qani bir o'zbekni ko'rmadim kitob o'qib o'tirganini. Kamina kamtarning kechki Xivada. Xudo xolasa tomosha qilinglar, salomat bo'linglar. Mana Xivoh qudug'iga keldik, lekin bu xususiy bir insonning joyi ekan. Ochmasak ham, hech sotmasak ham, boshqa ham qilmasak ham yaxshi chiqmayapti, lekin odamlar ko'rish kerak, tomosha qilish kerak. Bunaqa joyda ochish yaxshi, savob ish bo'ladi. Bu bir ishonning joyi ekan. Ishlari yurishmagan odamlar kelib, Allohdan so'rasa, shu odam berar ekan bir niyatlarini amalga oshirar ekan. Ish qilib, eson zodalar juda bir joylari tomonlar ichan qolani, demak shimoliy tomon deb hisoblaymiz. Shimoliy tomonda mana uylar, xususiy hammasi eski uylar, mana chiroyli qilib qo'ygan mehmonxonalar qilishibdi, juda yaxshi, çok go'zal. Xivani ustalari, demak yog'och ustalar hammasini ta'mirlab joyiga qo'yishar ekan. Shunaqa bu yerda ham ustalar ko'p juda. Hammasi Xiva. Xivani demak hozir ko'rgan joyimiz mana bu yozilgan ekan, ko'ramiz. Xo'sh. Masjid degan Hasan Murod Xushbegi masjidi ana. Ana mana bu muazzinni joyi. Bizga o'sha 200 metrlik minorala qilinmagan, mana. Ularga shunaqa qilsin. Amir To'ra madrasasi ekan. Men tushunishimcha Amir To'ra Muhammad Rahimxon Feruzi o'g'li bo'lsa kerak. Chunki To'ra degan nom bo'lgan ekan.
bu shu Xiva qalasini orqa tomonidagi demak bozor joy buzilib ketgan, oldinroq ko'rdinglar. Mana men bu kirish tomoni. Qisqasi bu bozor buzib juda katta xato qilishibdi. Bu bozor o'sha eski bir 5000 yil oldin qanaqa ishlagan bo'lsa shunda ko'rinishda edi. Men buni ko'rgan edim bu bozorni. Qisqasi o'rniga bir tushunarsiz joy qilingan. Demak, men hammom bo'lgan, oldinda karantin zona bo'lgan. Bu hammom, hammomda cho'miltirgan. Keyin 1-2 kun bu yerda yottirib. Xo'sh, undan keyin ichkariga kirishga ruxsat